hech qachon mahzun bo'lma. Chunki qayg'u seni o'tmishingdan bezovta qilib, kelajakdan xavotirga soladi. Oqibatda bugungi kuningni yo'qotasan. Hech qachon mahzun bo'lma. Chunki qalb qayg'u bilan ovora bo'lib, ruhing so'nib, yuzing nuri ketadi. Orzu umidlaring yo'q bo'ladi. Ey mo'min banda, mahzun bo'lma. Chunki qayg'u dushmaningni xursand qilib, do'stingni mahzun qiladi. Qayg'u sababli haqiqatlarni ko'ra olmay qolasan. Mahzun bo'lma. Chunki qayg'u qazo qadorga norozilik, ne'matga samonkorlik bo'ladi. Mahzun bo'lma. Chunki qayg'u, g'am yo'q bo'lgan narsani qaytarmaydi. O'liklarni tiriltirib qadarni qaytarmaydi. Foyda keladi. Mahzun bo'lma. Chunki qayg'u shaytondan. Qayg'u faqirlik va nafsizlikdir. Mahzun bo'lma. Agar sen faqir bo'lsang, umri qarzga botib ketgan kishilar bor. Agar mingan uloving yo'q bo'lsa, oyoq shol bo'lib qolgan odamlar bor. Mahzun bo'lma. Agar bir farzandingdan ajragan bo'lsang, shunday insonlar bor.